ismigul shayhiddinova degani tanishmi menga tanish emas shuhrat bobojonga tanish lekin shuhrat bobojonni oshnasi u dugona oshnasida endi yozdi chizdilari bor gaplashadilar bir birisi bilan go'yoki terroristlar bo'yicha informatsiya berardi ozodlikda bo'yicha o'tirganda shuhrat ishlaganda u ozodlikda chiqarardi bir narsa va degan qizni farg'onalik qizni seks jihodga ketdi deb ikki ming ikkinchi yil o'n sakkiz yoshli qizni seks jihodga ketdi deb bur begunoh u qizni rasmini ko'rsangiz bor umuman u bir seks jihodga ketadigan pokiza qiz turibdi yosh qiz даже o'sha g'oyalar bilan adashgan bo'lsa ham kechirish kerakda undaylarni shuhrat shuni seks jihodga ketdi deb ismiguldan olib yozdi ismigul dhhni odami shuhrat bobojon ismi gul bilan aloqa qilganini o'zi dhhga ishlaganini o'i man shuhrat bobojonni aniqladim qachondan beri smga ishlab boshlagan nima sababchi bo'lganini ham bildim vaqti keladi aytaman juda zo'r sensatsiyalar bor hali bu bitta qulog'ini aytaman dedim shuhrat bobojonni ham aytib beraman ne sizlarga nechinchi yildan beri bu boshlagan ishni kimlar orqali boshlagan shuhrat bobojon klanlardan qancha pul olganinggacha bilaman san informatsiya kelib tushgan sen chiqarmagansan pulni buni bir qilgan inфоrmatsion beraman hali ko'rasizlar bu qanaqa qilib bir badnom qilgan klanlarni zakazi bo'yicha dxni zakazi bo'yicha normal insonni qanday bir muttahamga chiqargan shuhrat kut tirik bo'lsam seni fosh qilaman muhammad solih degan saloy madaniyev degan itni atrofidagi dhga ishlaydigan hammangni fosh qilyapman xudo xohlasa men tirik bo'lsam bo'ldi jonim sog' bo'lsa bo'ldi erta endi mana birinchin ketasan erta endi bittan ketasan isboti bilan chiqarib beraman quruq gap gapirmayman ko'rasizlar shuhratni ham man ko'rsataman nima bu qanday bu ilakishgan bular bilan nechi yildan beri ozodlikni ichida bu d nimasi bilan dezinformatsiya qilgan deyarli to'ntarish yasagan bu shuhrat bobojon o'zbekiston hukumatida shuhrat bobojon ixtiyor abdullayev seni bo'yningda bilasana nima deb yozgansan man bilaman senga informatsiyani qayerdan keldi aslida nima bo'lganini ham san bilgansan nechi pul olganinggacha bilaman seni hozir kiprdasan mazza qilib yotibsan o'sha olgan pullaringga klanlardan olgan pullaringga san pastkash harom hayolimda yo'q borganman restoranga chaqirganga 100 euronu üst stolunun üstüge at vardı. Ama ben bu yer görüş at gelirken iflas. Salay madenliğinden yani, ke keliş. Hiç kaçan keçirmeyim ben. Yani, ne seni, ne yani, salay madenliğinden. Yani. Hiç kaçan keçirmeyim. Hiç kaçan unutmayayım ben. Hem ben hem faş kalıyor. Sen, sen Özbekistanlı takdirini başka yapıp buru var sen. Kanalların zekazını becer. ismigul shahiddinova bilan qanday ishlar qilgan sizlar odamlarni badnom qilib ismigul zominga dam olgani borganda senga chiqib gapirganlari bor menda ovozlari bor ismigulni